Aka, bu yerda nima qilyapsiz? Tinchlikmi, o'zi osmondan tushing. Nimaga do'q qilasan? Farroshsan deb salomimga alik olmayapsiz-ku? Nima kerak sizga? Unda qo'lini sindiradi. Yo'q, qo'lini emas. Zaявleniya yozib yuboradi. Oyi, siz yemasangiz men yerdim xonimmi? Necha marta aytaman, ko'cha-ko'ydan yegulik olmagin deb. Indamasdan emas, arazlab ketgan u. Men bilan svidaniyaga chiqdim demoqchimisiz? Ha, o'zi chaqirdingizmi? Men sizga ertaga sovchi qo'ysam nima deysiz? Maqtanma oz, hunaring oz. Nima? Ertalab bostirib boraman. Qarang-ya. Sog'inmadingizmi? Nima ekan o'sha keraksiz narsang bolam? Nima bo'lardi oyi? G'ururda. Endi chiroq ham bor, gaz ham bor. Hamma narsa bor. Ya odam degan ham shunaqa bo'ladimi? Shuncha ishdan keyin eski sotkani nima qilasan, og'ayni? Robiya jahl ustida gapiryapti. Yo'q, Jim, men hech qachon mana bu jinniga qizimni bermayman. Men beraman. Rustam aka!